Assalomu alaykum, Avtocentr подписчик lari. Yana sizlar uchun yana yangi yil aksiyasi qo'yishda davom etib boshladik. Mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan LS Tracker mashinamiz bo'ladi. Mashinamizni balonlari yana ajoyib состояние da turibdi. Краска lar 100% родной. Mashinamizda metan установка lari bo'lgan. Yana salon qismini ko'rsangizlar, evaku полик lari, чехол lari kiygizilgan. Avtomat коробка bo'ladi, vam yana monitorlar bor. Mashin 42 ming kilometr o'zini halol yurgani. Metan ham поколение metan o'rnatilgan, aziz yurtdoshlar. Bu mashinani sizlarga 175 million so'm narx qo'yib beramiz. Ikkilamchi kredit olaman deb yurganlar bo'lsa, 18 million so'm bilan pasport o'tkazsangizlar, hamma xarajat ichidan mashin полный adlaringizga o'tib ketadi. Qani, shoshilinglar, bu uchun ham подписка bo'lishni unutmanglar. Manzil: Xonqa yo'li, 9 oxiri, Avtocentr salon.